Isıtış tizimimiz üçün juda kerakli narsa bor. Bunu nomi restriktivniy bak deyiladi. Juda ko'pchilik qiziqadi bu narsaga. Bu o'zbekchasi kengaytiruvchi bak deyiladi. Buni vazifasi nima? Isitish tizimimizda suv bor. Suv sovuq paytda kirgandan keyin qiziydi. Hammamiz fizika qonunlarida o'qiganmiz. Har bir element qizigandan keyin kengayadi va isitish tizimimizda kengaygan suv bosim hosil qiladi. Bu ortiqcha bosim qayoqqa chiqib turadi? Bu ortiqcha bosim mana shu rashitni bakimizning ichiga kiradi va buni ichida membrana bor, ya'ni qalin shar bor. Bu qalin sharni ustki tomonida mana bu qizil temir bachokki ichki tomonida, ya'ni havo bosim bo'ladi, sharni ustki tomonida bo'ladi u narsa. Shu bosim tufayli atapnina tizimimizni, ya'ni isitish tizimimizni bosimni me'yorda ushlab turilishi mumkin bo'ladi.